İnson qadrini ulug'lash yurtimizda yashayotgan har bir odamning huquq va erkinliklari, qonuniy manfaatlarini ta'minlash bilan birga kundalik turmush uchun zarur bo'lgan ichimlik suvi, elektr energiyasi, tabiiy gaz ta'minoti hamda yo'llar infratuzilmasining talab darajasida bo'lishini ham anglatadi. Bugungi kunda respublikamizning barcha hududlarida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Xalq qabulxonalari boshchiligida sektorlar, mutasaddi tashkilotlar tomonidan aholining yashash sharoitini yaxshilash, ularning kommunal sohaga oid murojaatlarini o'rganish va tezkorlik bilan hal etishga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Mavjud muammolardan ko'z yummay, chuqur tahlillar asosida yo'l xaritalari ishlab chiqilib, amaliy ishlarga kirishilmoqda. Xorazm viloyatida bugungi kunda jami 1,921,000 nafar aholining 82,6% markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlangan. 17,4% aholi esa muqobil ichimlik suvi manbalaridan foydalanadi. Prezidentimiz tomonidan O'zbekiston Respublikasida ichimlik suv tizimini yaxshilash bo'yicha o'tkazilgan selektor yig'ilishida o'tgan 5 yil davomida ichimlik suv ta'minot tizimini yaxshilashga 10 trillion so'm mablag' ajratilgan natijasida ilk bor 6,5 million aholi ichimlik suv bilan ta'minlangan aytib o'tdi. Bizani viloyatimizda ham kelajakdagi 5 yillikka 661 milliard so'm pul mablag'lari ajratilib, 2500 kilometrdan ortiq ichimlik suv tarmoqlarini qurish va rekonstruksiya qilish va 52 ga yaqin suv tarqatish inshootlari qurish ko'zda tutilgan. Buning natijasida viloyatimizning aholisini ichimlik suv bilan ta'minlanish darajasi 95.8% ga yetkazish ko'zda tutilmoqda. 2021 yilda aholini markazlashtirilgan ichimlik suv bilan ta'minlash borasida 165 milliard so'm mablag'lar evaziga 604 kilometr ichimlik suv tarmoqlari, 35 kilometr oqova suv tarmoqlari, 26 ta ichimlik suv tarqatish inshootlari qurib, rekonstruksiya qilib foydalanishga topshirildi. Viloyatda barcha dasturlar doirasida joriy yilda 33 ta obyektda 382,5 km ichimlik suvi tarmoqlari, 12,3 km oqova suv quvurlari, 20 ta ichimlik suvi inshootlari hamda 3 ta oqova suv inshootlarini qurish, rekonstruksiya qilish rejalashtirilgan. Shuningdek, viloyatdagi 22 ta mahalla fuqarolar yig'inida obod qishloq, obod mahalla dasturlari doirasida aholiga markazlashgan ichimlik suvi ta'minoti va oqova suv xizmati ko'rsatishni yaxshilash maqsadida 227,7 km ichimlik suvi tarmoqlari, 5 ta ichimlik suvi tarqatish inshootlarini qurish hamda rekonstruksiya qilish ishlari rejalashtirilgan. Aholini 24 soat ichimlik suv bilan ta'minlashimiz uchun kuniga 500 ming kub ichimlik suvi ishlab chiqarishimiz zarur bo'lyapti. Shuning natijasida Urganch shahri 24 soat, qolgan shahar tumanlarimiz esa grafik asosida 4 soatdan 8 soatgacha ichimlik suv bilan ta'minlanib kelinmoqda. Aholimizni markazlashgan ichimlik suv ta'minotini 24 soatga chiqarish maqsadida Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining kredit mablag'lari hisobidan pitnak ichimlik suv tozalash inshootini to'liq rekonstruksiya qilib, quvvatini 400 ming kub sutkaga yetkazish va Gurlan tumanida yangidan 50 ming kub quvvatga ega bo'lgan ichimlik suv tozalash inshootlarini qurish ishlari rejalashtirilgan. Ushbu rejalashtirilgan ishlarimiz 2022 yilning iyul oyidan boshlanishi kutilmoqda. Ushbu qurilish rekonstruksiya ishlari yakunlangandan keyin viloyatimiz aholisini uzluksiz 24 soat davomida markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Joriy yilda belgilangan ishlarning amalga oshirilishi tufayli Xorazm viloyatida yashovchi 65 mingdan ortiq aholi ilk bor markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Buning natijasida viloyat aholisining ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik ko'rsatkichi qariyb 86% ga yetadi. Namangan viloyatida amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasida aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 63%dan 67%ga yetdi. Namangan viloyatida 2021 yil barcha dasturlar hisobiga 118 ta obyektda 58 ta suv inshootlari, 662 km suv tarmoqlari qurib rekonstruksiya qilindi. Buni natijasida 122 ming nafar aholi
İlk bar içimli su bilan ta'minlandi. Endi 2022 yil barcha dasturlarida 50 ta suv inshootlari 660 km içimli su tarmoqlari qurib rekonstruksiya qilinadi. Ha bundan tashqari 29 ta og'ir mahalla tanlab olindi. Mahalliy byudjet tomonidan 23 milliard so'm mablag' ajratildi. Bu doirasida 256 km içimli su tarmoqlariga quvurlar sotib olinishi hamda 18 ta inshootlari qurilishi rejalashtirilgan. Muhim jihati aynı yo'nalishdagi ishlar ko'lamini joriy yil 2 barobarga kengaytirish reja qilingan bo'lib, bu borada zarur yumushlar olib borilmoqda. Bir muddat avval Chortoq tumanidagi Yuksalish mahallasini ham ichimlik suvi masalasi qiynab kelgandi. Endilikda esa ushbu manzildagi har bir xonadonga obi hayot kirib bormoqda. Bu yerda 7 km ichim suv tarmog'i tortilib, 2 ta suv inshoot quriladi. Bunun neticesinde nafaqat Yükseliş mahalle fuqarolar yig'ini, Navoiy, Damariq mahalle fuqarolar yig'indagi namunaviy turar uy joylari, bundan tashqari hududdagi 2 ta bolalar bog'chasi, 1 ta maktabni ichimlik suv bilan ta'minlashga erishiladi. Yükseliş mahallasida fuqarolar murojaatlar asosida olib borilayotgan ezgu sa'y-harakatlardan hudud ahli minnatdor bo'lmoqda. Mana shu mahallaga biz 1985 yilda ko'chib kelganmiz. Hozirgacha odamlarimiz bega suv yo'ligidan hammasi o'ziga alohida hovuz qurib olgandi. Şu havuzlarda endi albatta suv bir xilda turmaydi. Mana endi aholi shundan xursandki, sog'lom avlodni toza suv bilan ta'minlaymiz. Mana shunday muammolar yechilavergan sari xalqimiz hayotdan rozi bo'lib yashaydi. Yangi Qo'rg'on tumanida ham mahallalar infratuzilmasini yaxshilash va aholi yashash darajasini oshirish maqsadida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Gayston mahallasida 3870 nafardan ziyod aholi istiqomat qiladi. Hudud adirlik, sho'rxok yerlarda joylashgani bois dehqonchilik qilish va tomorqalarda ekin parvarishlashda qiyinchiliklar yuzaga kelayotganda 65 gektar maydonni egallagan mahallaning 44,5 gektar tomorqasini tashkil etadigan mahallada sug'orish tizimini yaxshilash uchun 13 km masofadagi ariq ta'mirlanib betonlandi. Aholi va transport qatnovini yaxshilash uchun Namangan soy ustiga ko'prik qurildi. Obod qishloq dasturi asosida olib borilayotgan xayrli ishlardan yana biri mahalladagi ichki ko'chalar va avtomobil yo'llarining ta'mirlanishidir. Natijada umumiy uzunligi 16,3 km bo'lgan 8 ta ko'chada shag'allash ishlari olib borilmoqda. Tuman yo'l sozlari tomonidan qiymati 5,2 milliard so'm bo'lgan loyihani bajarish ko'zda tutilgan bo'lib, hozirda Ma'rifat, Mustaqillik, Asilbek ota ko'chalarida shag'allash ishlari yakuniga yetmoqda. Yaqin vaqtlar ichida 11,2 km yo'l asfaltlanadi. Ikkita obod qishloq dasturiga kirgan mahallamiz bor. Hozir biz turgan joy Gayiston mahalla fuqarolar yig'ini bo'lib, shag'allash ishlari hozir amalga oshirmoqdamiz. Qolgan qismini asfaltlashga berilgan dastur bo'yicha mahallamizni yo'llarni ravon qilganimizda Paxtalik ko'l, Rovut, Qorapolvon, Navkent, Qorayantoq 4N463 yo'limizda qatnov qismi harakat jadalligi yaxshi bo'ladi. Loyiha qiymati 7 milliard 900 million so'm bo'lgan ichimlik suvi tarmog'i tortish ishlari o'tgan yilning yanvar oyida boshlanib, 23 km masofada polietilen quvurlar tortildi. Yo'llarimiz loy edi, turpoq, chang edi. Mana o'zgarishlar katta bo'libdi. Shibini yotqizib, asfalt qilib berishmoqda. Ariq suvimiz yetib keldi. Mana hozir endi ichimlik suvi kelmoqda. Bu ishlar aholini yashash sharoitini yaxshilash uchun xizmat qiladi. Biz ham qarab turmay daraxtlarni ekib, shunga o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Urgut tumani xalq qabulxonasi tomonidan O'roq Boyjar mahallasida o'tkazilgan o'rganishlar hamda sayyor qabullar natijasida hudud ahlini qiynab kelayotgan ko'plab muammolarga kompleks yechim topildi. Xususan Obod mahalla dasturi doirasida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari tufayli xonadonlarning toza ichimlik suvi ta'minoti yaxshilandi. Mana suvlar uylarimizdan chiqib, toshib ichishi yo'q hozir. Hammani eshigini oldida suv. Mana muammomiz yechildi. Hamma rozi. Mahalladagi suv ta'minoti muammosini hal qilish uchun hovuz bo'yidagi 9 sotixlik yer maydonida 12 tonnalik suv inshooti qurilib, foydalanishga topshirildi. Amalga oshirilgan ishlar natijasida 200 dan ziyod xonadonni toza ichimlik suvi bilan ta'minlashga erishildi. Bizlarda ichimlik suvi bir umrlik orzuyimiz desak ham bo'lag'a bo'lmaydi. Chunki toza ichimlik suvi yo'q edi. Bu kanaldan suv oqib kelardi, shundan xonadonlar toshib ichishardi. Obod qishloq dasturiga kiritildi mahallamiz. Yo'llarimiz ravon. Mana bu yerda 2 milliardlik suv inshooti qurildi. Hozir bizning mahallamizda 400 ta aholi suv bilan ta'minlandi to'liq.
Urgut tumanının toza içimlik suyu bilan ta'minlangan darajasi 71%. Dastur asosida 6 mahallaga 2021-yil yangi artizan quduqlari kavlanib, 20 ga yaqin mahallalarda tarmoq tortish ishlari ishlamay turgan artizanlarni rekonstruksiya qilindi. 2022-yilga 12 km aqva suv tarmog'i tortilyapti. 10 ming kublik tozalash inshooti qurilyapti. Toyloq tumanidagi G'ulba mahallasi 8 ta qishloqdan iborat. Yaqinda mahallaning Machit qishlog'ida ham suv muammosi ijobiy hal etildi. Suvsozlarning sa'y harakati tufayli 50 ta xonadon uzluksiz obi hayot bilan ta'minlandi. Obod qishloq, obod mahalla dastur doirasida mana bu tumanning G'ulba fuqarolar yig'inida mana shu ishlarni boshladik. Barcha tashkilotlar, tegishli rahbarlar bilan birgalikda mana hashar ishlari, obodonlashtirish ishlari, ko'chalarni shag'allashtirish, undan tashqari mana tuman sektor rahbarlari bilan birgalikda sayyor qabul tashkil qildik. 50 dan ziyod fuqarolar qatnashib, o'zlarining muammolari, ko'pchiligi istalbalar masalasida kelib murojaat qiladi, almashtirish masalasiga, ichimlik suv masalasi, yo'llarni tekislab berish, mana shu murojaatlarni hammasini qabul qilib, sektor rahbarlari ro'yxatlarga olib, ko'plarini joylarda ijobiy hal qilib, ularga mana nogironlik aravachasi so'raganlarga nogironlik aravachalari berildi. Gaz balonlari so'ragan fuqarolarimizga gaz balonlari berildi. Mana shu ishlarni hammasi davom ettirilyapti. Samarqand viloyatida yillar davomida e'tibordan chetda qolgan va aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lgan yo'llarni obod qilish, avtomobil yo'llarining holatini yaxshilash, yo'l transport infratuzilmasini rivojlantirish, ularni ta'mirlash bo'yicha ham tizimli ishlar olib borilmoqda. Birgina 2021-yil davomida viloyatda barcha manbalar hisobidan 450 milliard so'm evaziga 1039 km avtomobil yo'llarini qurish, ta'mirlash ishlari bajarildi. Bundan tashqari qo'shimcha manbalar hisobidan 15 ta ortiq ko'priklarni qurish, ta'mirlash, rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirilib, aholiga qo'shimcha qulaylik yaratildi. Ayniqsa Samarqand shahridagi Rudaki, Bostonsaroy, Ibn Sino singari ko'chalarda olib borilgan qurilish, ta'mirlash ishlari bugun shahar qiyofasiga ko'rk bag'ishlash bilan birga avtomashinalar tirbandligi bilan bog'liq noqulayliklarning oldini olishga xizmat qilmoqda. Eng muhimi, yangi yo'llarning barpo etilganligi kishilar kayfiyatiga ham ijobiy ta'sir etmoqda. Amalga oshirilayotgan yirik hajmdagi qurilish obodonlashtirish ishlaridan ko'zlangan maqsad shaharni kelgusida yanada go'zal, obod va orasta maskanga aylantirish, shaharning turistik salohiyatini yanada oshirishdan iboratdir. Ayni paytda esa bu kabi bunyodkorlik ishlari nafaqat Samarqand shahrida, balki viloyatning uzoq hududlari, olis va chekka qishloqlarda ham davom etmoqda. Mahallabay o'rganishlar davomida gaz ta'minoti, suyultirilgan gaz balonlarini o'z vaqtida yetkazish bilan bog'liq murojaatlarga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Iste'molchilarning taklif va shikoyatlari atroflicha o'rganilib, tegishli choralar belgilanmoqda. Bu borada amalga oshirilayotgan barcha ishlar inson qadrini ulug'lab, odamlarning bugungi turmushidan rozi bo'lib yashashiga xizmat qilayotgani bilan yanada chuqur mazmun kasb etmoqda. Farg'ona tumanidagi 41 ta mahallada yashovchi 26481 nafar xonadon a'zolari suyultirilgan gazdan foydalanadi. Bulardan 1628 nafar iste'molchi anklav hudud bo'lgan Shohimardon va Yordon mahalla fuqarolar yig'inlarida yashaydi. Bundan bir necha yil avval mazkur hududlar ahlini qishli qurovli kunlarda suyultirilgan gaz bilan muttasil ta'minlash borasida talay muammolar kuzatilardi. Endilikda bu kamchiliklar bartaraf etilib, xonadonlarga suyultirilgan gaz balonlari o'z vaqtida yetkazildi. Berilmoqda. Shohimardon qishlog'imiz anklav joyda bo'lsa-da, gaz balonlarimiz har oyda oxirida chiqadi, har bitta xonadonimizga yetadi. Hech qanaqangi fuqarolarimizdan gaz uzilib qoldi yoki svet o'chdi degan narsalarimiz yo'q. Farg'ona viloyatidagi anklav hududlarda joylashgan Shohimardon, Yordon, Cho'ng'ara mahalla fuqarolar yig'inlariga 30-35 kun oralig'ida maxsus avtoulovlarda suyultirilgan gaz yetkazilyapti. Bu esa odamlarning og'irini yengil qilmoqda. Mana har oyda bizni mana shu hudud gaz xodimlari gaz bilan ta'minlab turishibdi. Gazimiz tugamasdan olib kelib berishyapti. Mana bizni davlatimizni chekka qishloqlarga qilayotgan g'amxo'rligi bizga yetib kelyapti. Katta rahmat aytaman.
Ta'kidlash kerak, tizimda joriy etilgan e-gaz dasturi imkoniyatlaridan shohimardonlik iste'molchilar ham samarali foydalanishmoqda. Ya'ni suyultirilgan gaz to'lovlari ID kartalar orqali amalga oshirilmoqda. Elektron tizimning joriy etilishi ayniqsa chekka va tog'li hududlarda yashovchi aholiga ajratilgan suyultirilgan gaz iste'molchiga yetib borgan yoki yetib bormagani bo'yicha aniq ma'lumotlarni taqdim etmoqda. Bu esa suyultirilgan gaz taqsimotida adolat tamoyillariga amal qilishni ta'minlamoqda. Navoiy viloyatida suyultirilgan gaz balonlari tarqatiladigan hududlarning aksari uzoq qolaversa, cho'llik va tog'lik ovullardan iborat. Tomda tumani ana shunday manzillardan. Hududda 2151 nafar iste'molchi mavjud bo'lib, ular to'liq suyultirilgan gaz bilan ta'minlanadi. Ya'ni Yangi Tomda qo'rg'onidagi 186 nafar iste'molchi gaz goldir qurilmasidan quvurlar orqali suyuq gazdan, qolgani shartnoma asosida berilgan gaz balondan foydalanadi. Xususan 2000 yaqin fuqaro istiqomat qiluvchi Ayaquduq ovulida ham o'tgan yili obod qishloq dasturi doirasida aholi uchun zarur bo'lgan ichimlik suvi, elektr tarmog'i, ichki yo'llar asfaltlashtirish ishlari amalga oshirilib, hudud qiyofasi tubdan o'zgardi. Ovulda 350 nafar abonent suyultirilgan gaz yetkazib berish ro'yxatiga olingan. Aholiga suyultirilgan gaz yetkazib berish borasida soha xodimlari yozning jaziramasi yo'q, qishning qahratoniga qaramay o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashmoqda. Hozirda tuman ovullari aholisi boshqa hududlar kabi suyultirilgan gaz xaridi uchun to'liq ID kartadan foydalanmoqda. Bu turli ovoragarchiliklarga barham berib, tizimda shaffoflik bo'lishini ta'minlayapti. Bugungi kunda viloyatimiz aholisini suyultirilgan gaz bilan ta'minlash maqsadida 6 ta MAN avtomashinalarimiz orqali ishlab chiqarish zavodlaridan suyultirilgan gazni filialga tegishli bo'lgan 4 ta gaz to'ldirish shaxobchasi va 1 ta gaz to'ldirish stansiyasiga saqlanadi, sig'imlarga keltirib qo'yiladi. 24 ta olis hududlarimizda 6000 nafardan ortiq iste'molchilarimiz mavjud bo'lib, ularga oyma-oy reja grafiklari asosida gaz balonlar 22400 so'mdan ID kartalar orqali elektron shaklda yetkazib berilmoqda. Mana xalqni og'iri yengil bo'lib, xonadonlarga gaz yetib keldi, hammasida bugungi kunda to'liq hamma xonadon gaz bilan ta'minlandi. Bizga inson qadri muhim. Inson qadri uchun o'sha insonlarni farovon hayot kechirishlari, og'irni yengil qilish maqsadida gaz balonlar yetkazib beramiz. Aytish kerak, Surxondaryo viloyatida tabiiy gaz va elektr energiyasi yetib bormagan tog'li hududlar juda ko'p. Misol uchun Sariosiyo tumanidagi Chosh mahallasi tuman markazidan 120 km, viloyat markazidan esa 320 km uzoqlikda joylashgan. Qishloqda 292 ta xonadon mavjud. Ularga Sariosiyo tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 215 dona maishiy gaz balonlari yetkazib berilayotgan bo'lsa, yana bir olis hudud Kundejuvoz qishlog'idagi 45 ta xonadon ham 127 dona maishiy gaz balonlari bilan o'z vaqtida ta'minlanmoqda. To'rt tomonimiz tog'li hudud. O'tgan yillar yo'llarimiz juda ayanchli holatda edi. Bu yil obod mahalla dasturiga tushganligi sababli yo'llarimiz ancha yaxshi bo'ldi. Gaz ta'minot xodimlari fuqarolarimizning roziligini olib, gaz balon olib kelar edi. Mana yo'llarimiz yaxshi bo'lgandan buyon undan ham yaxshi sifatli gazni yetkazishni ta'minlab bermoqda. Qishning qirovli kunlarida ham qor, yomg'ir yoqqan holat bo'lgan vaqtlarda ham bular shu o'z vaqtida yetkazib turibdi. Bularga minnatdormiz. Boysun tumanidagi Dug'oba, Bekbola, O'rmonchi va Xo'jayidot qishloqlari Termiz shahridan 230 chaqirim olisda joylashgan. Ushbu manzillarda 1172 nafar aholi istiqomat qiladi. Xonadonlarga gaz balonlari maxsus yo'l tanlamas avtotransport vositalari orqali yetkazib berilmoqda. Ushbu texnikalar yordamida qo'shimcha aylanma maishiy gaz balonlari yig'ib olinib, shu zahotiyoq gaz to'ldirilgan boshqa gaz baloni berib kelinmoqda. Buning natijasida iste'molchilarga suyultirilgan gaz yetkazib berish muddati 50 kundan 40-35 kungacha qisqarishga erishilmoqda. Boysun tumanimizda 20512 xonadon suyultirilgan gaz bilan ta'minlangan bo'lib, tog'li hududga joylashgan mahallalar Dug'oba mahallasi, Xo'jayidot mahallasi, O'rmonchi mahallasi va Dehqibola mahallalari. Bu mahallalarga reja grafik asosida
35-40 günde suyultirilgan gaz yetkazib bermoqdamiz. Avtomatlashtirilgan tizim yo'lga qo'yilgan bo'lib, to'liq suyultirilgan gaz ID kartalar orqali xonadonlarga yetkazib berilyapti. Aholi murojaatlarini qayta o'rganishlar tufayli Toshkent viloyatida ham uzoq yillar gaz ta'minoti bilan bog'liq muammolar kuzatilgan ko'plab xonadonlarga zangori olov. Ushbu manzilda istiqomat qiluvchi insonlar qalbiga esa issiqlik kirib bordi. Aniq raqamlarga e'tibor qaratsak, birgina 2021-yilda amalga oshirilgan zarur chora-tadbirlar tufayli viloyatdagi 22793 ta xonadon ilk bor tabiiy gaz ta'minotiga ulab berildi. Bu esa shubhasiz aholining yashash tarzini yanada yaxshi ishlashda muhim ahamiyat kasb etdi. Bugungi kunda Toshkent viloyati xalq qabulxonasiga fuqarolarimiz tomonidan gaz ta'minoti bo'yicha murojaatlar kelib tushmoqda. Bu murojaatlar asosan kuz-qish mavsumi davomida bir qadar ortishi kuzatiladi. Mazkur gaz ta'minoti bo'yicha kelib tushayotgan murojaatlarni Hudud Gaz Toshkent gaz ta'minoti filiali tasarrufidagi gaz ta'minoti bo'limlari xodimlari tomonidan joyiga chiqqan holda o'rganish va aniqlangan muammolarni zudlik bilan bartaraf etish maqsadida Xalq qabulxonasi bilan hamkorlikda amaliy ishlar tashkillashtirilgan. 2021-yilda Obod qishloq va Obod mahalla dasturlari doirasida Toshkent viloyatining 15 ta tumanlaridagi 45 ta mahallalar hududida hamda 7 ta shaharlar hududidagi 21 ta mahallalar hududida gaz tarmoqlari va gaz taqsimlash punktlarini modernizatsiya va rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirildi. Xususan mazkur ishlar doirasida Toshkent viloyati bo'yicha 190 km uzunlikdagi gaz tarmoqlari rekonstruksiya va joriy ta'mirlashlar amalga oshirildi hamda 650 ga yaqin gaz taqsimlash punktlari qayta texnik taftishdan o'tkazilib, iste'molchilarning gaz ta'minotini yaxshilashga erishildi. Angren shahri Duken qo'rg'onidagi aholining xalq qabulxonasiga murojaatidan so'ng mas'ullar tomonidan gaz ta'minotidagi muammolarning amaliy yechimiga kirishildi. Necha yillardan beri kutib orzu qilib yurgan gaz muammosi yechimi topildi. Suyultirilgan gaz berilardi. Bir hafta yoqsak, 10 kun, yana 15 kun kutib yurishimizga to'g'ri kelardi. Mana hozir o'sha muammoning yechimi topilgan uchun biz juda ham xursandmiz. Yangi yo'l tumanining Saytota, Qirariq, Obod va Samarqand mahallalar ahli kuz-qish mavsumi gaz ta'minotida kuzatiladigan muammolar yuzasidan xalq qabulxonasiga murojaat qilgandi. Bu muammoning ham joyiga chiqib o'rganilishi uning yechimiga yo'l ochdi. Ilgari mana shu mahallamizga kelin oladigan bo'lsak, sovchilikka borsa gaz yo'q deb ko'p odam qizlarni bermasdi bizga. Gaz bo'lmagandan keyin sharoit bo'lmaydi. Sharoit bo'lmagandan keyin shu muammolar bo'ladi. Shuning uchun qanday qiynaldik biz. Qishloqda gaz bo'lmas edi. Bizning aholimiz tuman xalq qabulxonasiga murojaat qildi. Murojaat qilgandan keyin xalq qabulxonasi tuman gaz rahbarlarga topshirib berdi. Gaz quvurlari tortilib kelgandan keyin xonadonlarimizga zangori olov kirib keldi. Shu munosabat bilan tuman xalq qabulxonasiga xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildiraman. Poytaxt viloyatida tabiiy gaz yetib bormagan hududlarni suyultirilgan gaz bilan ta'minlashga qaratilayotgan e'tibor keyingi yillarda chekka va olis tog'li qishloqlardagi iste'molchilarga ham ana shu turdagi yoqilg'ini yetkazib berishga qulay imkoniyat yaratdi. Oldin gazlar kelmasuncha kichkina balolarni olardik, bir hafta yoki ikki hafta yoqardi, tamom bo'lib turaverardi. Hozir mana oyma-oy yetib turibdi. Bo'lingidan yaxshi bo'ldi hozir. Kamchiliklarni o'zlari kelib, dara ko'rib, hammasini qilib berib ketdi. Aholini suyultirilgan gaz bilan ta'minlash uchun yetarli gaz balonlarini yetkazish maqsadida Toshkent viloyatining Bo'ka tumani Bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini hududida gaz to'ldirish shoxobchasi qurilib, ishga tushirildi. Natijada aholining uzog'i yaqin bo'ldi. Bo'ka tumanidagi qariyb 12 ming suyultirilgan gaz iste'molchilariga suyultirilgan gazni quyichirchiq gaz to'ldirish shoxobchasidan 45 km masofada ortiqcha xarajat, yoqilg'i xarajati, ish kuchi xarajati evaziga yetkazib kelinadi. Bugungi kunda mana shu Bo'ka gaz to'ldirish shoxobchasi ochilib, bu yerda Bo'ka tumani, qo'shni tumanlar, Begavot tumani, Begavot shahri va Piskent tumanlarida qariyb 45 mingta aholi xonadoniga suyultirilgan gaz bilan ta'minlashga mo'ljallangan. Ushbu gaz to'ldirish shoxobchasining sig'imi 500 tonna bo'lib, kunlik 60 tonna gaz chiqazib berish quvvatiga ega. Bundan tashqari, Bo'ka gaz to'ldirish shoxobchasida o'zini maxsus balonlarni sinovdan o'tkazish va ta'mirlash sexi mavjud bo'lib, gaz to'ldirish kolonkalari, gazni to'kib olish, og'ir holda to'kib olish xizmatlari ko'rsatiladi.
Aslida har bir murojaat yechilgan masala negizida naqadar katta e'tibor, mehnat, tashkiliy, amaliy chora-tadbirlar, mablag' hammasidan ham muhimi el roziligi mujassam ekanini ko'pchilik yaxshi anglaydi. Hududlarni har tomonlama rivojlantirish yurtdoshlarimiz uchun munosib turmush sharoitlarini yaratib berish yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar jonajon vatanimizning inson qadri ustuvor bo'lgan jamiyat, xalqparvar davlatga aylanishiga xizmat qilmoqda.